Ana Özbekistan ile dahi oldu. Bunlar konsolda işledin ha? Brent'te Özbek'te karama yaptı. Atrafı gir Türk polislerini yığı olup fakat tanışlarını oluyor. Fakat tanışlarını. Hatta homlalanma böyledi. Buna o da değmez buna. Hatta homlalanma böyledi. Dolzarb mavzu charter reyslar ortiq faqatgina tanish bilishga berilyapti. Charter reyslarga faqatgina tanish bilish bilet ola bilyapti. Homilador va qiylanayotgan yoshi katta keksalar charter reysga chiqa olmasdan qolib ketyapti. Ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Aziz yurtdoshlar, boshqa vatandoshlarimiz ko'rishi uchun va aynan sizni meni muammoyimiz hal bo'lishi uchun ushbu videoga muborak oyda sizdan atiga bir dona like so'rayman. Kim uchun oddiy bosish, kim uchundir bu katta yordam bo'ladi. O'ylaymanki, ushbu videoga like bosdingiz va ushbu videoda podelitsa qildingiz. Demak, boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Siz ayni onda Max Madiev kanalidasiz va sizlar bilan men Muhammadjon Madiev. Qaysir ma'noda sizga yordam bera olsam, juda ham xursand bo'laman. Aziz yurtdoshlar, videoda boshda bilasizlar, like so'radim. Agar bosgan bo'lsangiz, kattakon rahmat, Xudo rozi bo'lsin. Kommentariya qismiga o'z fikringizni qoldiringlar. Sababi aytganimdek, siz bilan men o'zimiz muammoimizni hal qila olamiz. Boshqasi hal qila berolmaydi. Va aziz yurtdoshlar, yordam bo'layotgani haqida mavzu bo'ladi bu videoda. Charter reyslar, bulas va hokazo va hokazo va hokazo. Bugun sizlarga bir qancha videolar bor. Hozir birin ketdi, o'sha videolarni qo'yib beraman. Dast avval yordam videosiga o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, eslatib o'taman, Istanbuldan to'g'risi unaqa SMS yoki nima deydi, ma'lumotlar kelmayapti. Ankara'da, endi bu videoda bilaman, bütün dünya ko'ryapti, bütün dünya uchun ham ma'lumotlar bor albatta. Ankara'da yordam berilyapti, O'zbekiston elchixonasida, faqat qachonligini aniq bilmayman, ya'ni demoqchi bo'lganim, har kuni emas albatta. Hozir sizlarga bir qancha video va rasmlar qo'yib joylayman. O'zingizlar disvoti bo'lasizlar. Marhamat. Tarqalib turinglar, tarqalib. Ey, 1 metr, 1 metr. Sotsial masofa 1 metr. 1 metr qolsam. Ey, itdim ro'yxat yo'lini. Endi aziz yurtdoshlar, bu albatta yordam videosi edi. Rossiyada ham bo'layaptimi deydiganlar uchun aytganda kommentariyaga qarasanglar, silka bor, o'sha silkadan Rossiyaga ham yordam bo'layapti. O'sha silka orqali ko'rib bilishinglar mumkin. Faqatgina obuna bo'lsanglar chiqadi xolos. Charter reyslariga kelamiz. Aziz yurtdoshlar, dastavval videoda boshdagi videodan sizlarga to'liq qismini qo'yib beraman. O'zingizlar birinchi ko'ringlar. Undan keyin albatta muhokamaga o'tamiz. Marhamat. Ketti bu oyun. Niye sinirli oyun? Doğru, doğru, ketti. Kudadan top sinirli oyun. Kudalı kudavandı, kudadan top sinirli. Kuru bile şu an kadar ne oldu ki götürüp çıkarak? Johan gideki. Ve Johan gideki. Karap koyma dizen. Ve Johan gideki. Ne oldu? Ana Özbekistan ile dahi oldu. Bunlar konsolda işledin ha?
Birinci Özbek'e karamayaptı. Atrofiki Türk polislerini yığı olup fakat tanışlarını oluyor. Fakat tanışlarını. Hatta komralarına böyledi. Sorun bu kadar. Buna o da ne yaz buna? Sıkılın lan. Hatta komralarına böyledi. Sıkılın. Sekin bakar ya. Girmedi dur dur kaydı kullan seni. Herhalde. Kaçta omlalaya dur dur. Dohan gire ki. Telefonu var mı? Evet Dohan gire ki. Evet Dohan gire ki. Odanmaz bu ya, odanmaz. Biraz sonra yap, kanama yap, hani yıkla yap. Bir kornuyla kutsa açtın. Odanmaz bu ya. Hadi bir kese. Köpçili menge müracaat kıldı. Aynısı yaş katta ayollar, yani umumen... Yaş kattin, qari desan, qo'polib yetadi ve albatta homilador ayollar, o'zbek ayollari. Deyarli, bilmayman. Ushbu charterda ketganlar juda ham yoshlar ketgan, juda ham yosh, umuman tanish bilish, xullas o'zingizlar videoda hozir ko'rdinglar nima bo'lganini. Endi sizlarga hozir yana bitta video qo'yib beraman. Bitta akamiz Telegramdan o'sha gruppaga tashlagan videosini menga yuborishdi. Keyin sizlarga yana o'sha videoda tushuntirib beraman. Nimaga, nima gap o'zi hammasini. Marhamat. Iskandar. Yo, ochakalarga salom aytin, ha? Men ketyapman. Qolganlarga ham mana qizlar yonimda. İkovsi ham. Zumrat. Maptosh. Zalatoy ham chetda. Ana. Chakallar orada. Iskandar. Yani soat 5'da kelib olishdi bize tentral ishi yaptı-da. Aeroport degan sizlar. O'zi 9'ga yaqin keldik-ku. Bo'pti, salom aytgan hammaga. Chakallar men bilan hammasi. Shatta. Xabaringlar bo'lsa, Istanbulga charter reys keldi kuni kecha. Ushbu charter reys orqali mana videoda ham ko'rdinglar. Ko'plab ketganlar deyarli 80-90% tanish bilish bo'lgan. Albatta bu o'zim Istanbulda bo'lmaganim uchun menga kelgan xabarlar. O'sha yerda keta olmaganlar yozyapti. Endi bu 100% hammasi tanish bilish deb ayta olmayman. Nimaga desanglar, xos sababini ham tushuntirib o'taman. Isboti bor albatta hamma yo'di va qachon yana Istanbulga, Dehliga, Hindistonga keladi deganlar bor, Rossiyaga xullas. Hammasini mana rasmidan ko'rishinglar mumkin. Rasmini ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Qayer-qayerga keladi. Birinchi ikkitadan keladi degan edi. Hozir endi bittadan deb ro'yxat chiqdi, ya'ni abnavit bo'ldi. Nimaga unday bo'ldi? O'zim ham bilmayman. Shaxsan men ikkitadanligini ko'rgan edim. Endi ayni onda bitta o'q qoldi reyslar. Bilmayman, u kimning muammosi, nima bo'ldi? Xullas bu narsaga hali beri javob topolmadim. Haqiqatan aytganda, o'sha kecha ketgan, kuni kecha ketgan samolyotda, charter reysda deyarli tanish bilish bo'lib ketgan. O'sha videodagi soqolli akani ko'rdinglar, undan tashqari o'sha yerdagi o'tirgan qizlarni, bolalarni ko'rdinglar. Bular kim deydigan bo'lsanglar, bular bitta kargo shirkati. O'sha kargoda bu qaysi kargo deydiganlarga ham eslatib o'taman. Bu aynan Istanbulda xabaringlar bo'lsa, yordam berildi o'zbek qiynalib qolganlarga. Aynan bularga o'sha elchixona tashlab bergan yoki bularga pulini bergan, bular tarqatib berdi o'shani. Aynan shular ekanligini menga xabar berishdi. To'g'risini aytaman, o'zim tanimayman, o'zim ko'rganim yo'q, chunki men Ankaradaman, Istanbuldagilar xabar berdi. Aynan o'sha kargolar, kargochilar bular o'sha o'zbek elchixonasi bilan birgalikda yordam qilgan, ya'ni o'zbek elchixonasi moddiy tarafdan pul ajratgan, bular tarqatgan o'zbeklarga bitta-bitta. Albatta bu yerda tanish bilish bo'ldi deb deyarli juda ko'pchilik xafa bo'ldi. Nimaga deydigan bo'lsanglar, haqiqatan aytaman, ikki xat homilador ayollar qolib ketdi. Yosh-yosh qirchillama bo'lib turgan, hattoki puli bor, ishlab yurgan o'zbeklar ketdi. Yana bo'lsa, gruppada ham yozyapti, ko'ryapsizlar. Ismoil aka, Iskandar aka, siz ham 21-da birga uje kelsanglar kerak, ishlaringizda xalqi bo'lib. Bu yerdagi qora xalq qolib ketyapti.
Bu videoyu görüp judayam jahlim çıktı. Sababi hakikaten aytaman nohaqli bo'lyapti. Endi faqatgina shundaymi, faqatgina İstanbulam deydigan bo'lsalar, Hindistondan ham xabar keldi. Hindistondan ham homilador ayollar yozyapti menga. Hindistonda ham xuddi shunday bo'lyapti. Yosh-yosh genç qirchilama qizlarni jo'natyapti, mayda homiladorlar qolib ketib qolyapti. To'g'ri, homilador ayoldan foyda yo'q-ku bularga. Yosh-yosh tanish bilish qilib jo'natyapti. Lekin bularni ham haqqini yishim kerak emas. Hindistondan ham masalan men tanishlarim bor edi, u yerda murojaat qilib yig'layotganlar, ularni olib ketdi. Ya'ni faqatgina tanishni olib bu yerga xalq qolib ketyapti degani emas. Tanish bilish bo'lmaganlarni ham olib ketyapti. Endi ro'yxatga qaraganmi, qanday ro'yxat tuzilgan bu narsani hech kim bilmaydi, hech kimga bir xabarini yetkazishgan yo'q, na ommaga ko'rsatishdi, na blogerlarga olib chiqib, mana xabar, minne qilib jo'natyapmiz deb hech kimga hech narsa deyishgan yo'q. O'zlari xohlaganini qilyapti. Bu yerda xor bo'layotgan, bu yerda qiynayotgan o'zbeklar. Xo'p, bo'pti, o'zbeklarni tanish bilish bo'layotgan bo'lsa, bo'lmasam bu yerda o'zbek vatandoshlarga, Istanbulda qiynayotganlarga yordam beringlar. Karantin deb turib elchixonalar ishlarini yopib qo'ygan, bari murojaat menga kelib yotibdi. Baqirgan ham menga bo'lyapti, do'qigan ham menga bo'lyapti, xafa bo'lgan ham, yig'lagan ham menga kelyapti. Men ham oddiy bir o'zbek fuqarosiman, aynan o'sha o'zbeklar ichida yuradigan. Qo'limdan kelgani aziz yurtdoshlar, sizlarga bir undan eshitgan ma'lumotimni sizlarga yetkazish, bundan eshitgan ma'lumotimni sizlarga yetkazish. Meni ham qo'limdan hech narsa kelmayapti. Chunki men oddiy fuqaroman, u yerga men to'g'ridan-to'g'ri kelinguka deb olishmaydi. Sababi O'zbekistonda blogerlarni bilasizlar, hurmati bor, bu yerda blogerlarni hurmati yo'q. To'g'ri, hammaga ham, hamma joyda ham emas albatta. Masalan, ishlayotganlar bor, haqqini yemayman. Masalan, mana hozir ko'rdinglar videoda boshda Ankara elchixonasidan lavha joyladim. O'zbek vatandoshlarimiz haqiqatan minnatdor bo'ldi. Borib, yordam puli bo'lganda o'sha BIMdan karta berilyapti, 100 liradan kishi boshiga o'sha narsani olib ketishyapti. Endi bu narsada ham menimcha bitta narsaga ahamiyat berdim. Taksida kelib ham olib ketayotgan bor. O'zi taksiga borish ham o'zi 200 liraga yozadi u yerga. Kecha kelib, yana bugun ham kelib, ertaga ham keladigan ham bor, o'sha 3-4 marta borib, ochko'zlik qilayotgan ham bor albatta. Endi faqatgina xalq to'g'ri, bular noto'g'ri deysa ham noto'g'ri. No, lekin charter desa keladigan bo'lsa, haqiqatdan aytganda, Istanbuldagi elchixona o'z zimmasini vaqtida va to'g'ri bajarmayapti. Mana o'zingizlar video isboti bo'ldinglar. U yog'ini bilmadim. To'g'risi men u yerda bo'lmaganim uchun to'liq ma'lumot bera olmayman. Kim haq, kim nohaq? Shu, agar sizlarni qiziqtirayotgan ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, sizlarni qiziqtirayotgan savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol boringlar. Ketdi bo'ldi. Bo'ldi, ketdi. Xudodan topsin oyim. Xudoni xudovandi xudodan topsin. Ko'rib yosh bolalarni olib ketyapti, qara. Jahongir aka. Voy Jahongir aka, qarab qo'ymadingiz-a? Voy Jahongir aka. Nodira. Nodira. Yangiga ham to'lavoradi-di. Yangi to'lavoradi-di. Mana o'zbekistonliklarda ahvol. Bular konsulda ishlaydimi, ha? Birinchi o'zbekka qaramayapti. Atrofiga turk polislarini yig'ib olib, faqat tanishlarini olyapti. Faqat tanishlarini. Katta homilalar nima bo'ladi? Ahvolni qara. Buna o'dani yozib bular. Skoma. Ey katta homilalar nima bo'ladi? Sekin baqirgan. Bermaydi dur qaytib qo'yman seni. Beradi. Men qop ketmadim. Katta homilalar ham bor-ku. Jahongir aka. Telefoni bormi? Voy Jahongir aka. Voy Jahongir aka. Odammas bula, odammas. Biroq qo'lmayap, qaramayap, mana yig'layapti. Ikki qorningni ham ko'rsatdi. Odammas bula. Iskandar. Yo, ajakalarga salom ayting, ha? Men ketyapman. Qolganlarga ham mana qizlar yonimda. Ikkovsi ham. Zumrat.
Snap tush. Zalatoyam chetda. Ana. Chakallar orada. İskender. Yani saat 5'te ki o alıştı bize tintral şey yaptı da aeroportta gelsinlerdi. Bu 9'a yakın geldi bu. Hop da selametin hemen gel. Çakallar mambula hamasın. Şette. Tarqalib turinglar, tarqalib. Ey, 1 metr, 1 metr. Sotsial masofa 1 metr. 1 metr sotsial masofa. Yo, ettim, ro'yxat yo'li ketaveringlar. Nima? Baxtiyor. Thank you.